Ve mana ko'rganingizdek, bizda 663 bo'ldi. Mexanik PUBG kanalidan hammaga salom, sizlar bilan yangi videoda ko'rishib turganimdan xursandman. Bu videomizda sizlar bilan birgalikda PUBG Mobile'da Beppo'ga yutib olamiz hamda 663 olamiz. Isbotli bo'ladi, hammasini bittarib tushuntirib o'taman bu videoda va haqiqatan ham yutib to'laydi. Hozir ham siz ko'rib o'tasiz isboti bilan birgalikda. Shu sababdan bu videoga bitta like bosishni unutmaysiz. Kanalga obuna bo'lib, qo'ng'iroqchasini hammasi qilib qo'ysangiz, siz keyingi videolarimdan birinchi bo'lib xabar topasiz va bepul yutib olishni davom etasiz. Videoni boshlamasdan Telegram kanalimizga ham o'tib obuna bo'lib qo'yishni unutmaysiz. Unda gapni cho'zmasdan videoni boshlaymiz. Demak, biz hozir YouTube'ni programmadan olamiz va programmaning silkasi mana shu videoning kommentariya qismida bo'ladi. U yerdan bosib yuklab olishingiz mumkin. Opsiyaniga ham qo'yaman. Demak, programmani yuklaganimizdan so'ng mana shunaqa joy keladi. Bu yerdan Google tugmasini bosganingizdan so'ng sizdan bitta akkaunt so'raydi va любой yangi akkaunt ham bo'lishi mumkin. PUBG akkaunt bo'lishi shart emas. Bitta yangi akkaunt bo'lsa ham bosasiz. Men o'zimda akkauntimni kirgizdim. Yangi akkaunt kirgizdim chunki bu yangi akkauntdan hozir sizlarga programmaga kirishni ko'rsatib o'taman va bu yerga kelganimizdan so'ng akkaunt kirgizgandan so'ng bu yerdan get started tugmasini bosamiz va bu programma shu paytgacha ko'rgan eng zo'r programma hisoblanadi. Jiyalar juda foydali va juda tez yutib olasiz. Bu yerdan hammasini belgilab chiqamiz, biz hammasida ishlaymiz va bu yerdan continue tugmasini bosganimizdan so'ng bizga mana shunaqa joy chiqadi. Bu yerdan 3-sini tanlab select goal deb bosamiz. Bu bizga aytmoqchi, kunlik mo'ljalingizni tanlang. Kunlik 6 dollargacha ishlasak bizga bonus sifatida qo'shimcha pointslar beradi. Ya'ni o'yinning, ya'ni programmaning o'zining ochkosi bor. Shu ochko orqali biz mana hozir ekranda ko'rib turibmiz, 20 ta berdi bizga. Shu ochko orqali biz yig'ib-yig'ib UC'ga alishamiz va UC'ning 325, UC 60, UC va 663 UC'gacha olishimiz mumkin. Juda foydali va cheksiz. 100 marta olsangiz ham bo'ladi. Bu yerdan bitta qo'shiqni eshitamiz ozgina va o'zi programmaga kiradi. Demak, eshitgandan so'ng ko'rasizdek, programma ochildi va bizga 2 coin berdi. Bu yerda mana ko'rib turibsiz, mana shunaqa boost joyi bor. Har bir qo'shiqqa 8 ochko berar ekan o'yinning ochkosidan. Biz esa hozir sizga eng oson va eng tez ishlash yo'lini ko'rsataman coinlarda. Endi bu yerdan bittasini tanlab complete tutorial tugmasini bosamiz. Bu yerincha muhim emas, liboyni bosamiz. Bu yerdan demak bittasini tanlaymiz, complete tutorial de tugmasini bosamiz. Ko'rasizdek, bosdik va bu yerda bizga 20 ta coin berdi va biz coinlarni yig'ib UC olsak bo'ladi. Hozir ko'rsataman UC'ni ham, narxini ham. UC'ni olib ham ko'rsataman, isbotli bo'ladi bu video. Demak, bularni bajarganimizdan so'ng bu juda sodda programma, faqatgina biroz vaqt ajratish kerak, o'rganib olish kerak programmani. Bu yerdan o'ngga o'tkazamiz ekranni va ko'rasizlik, bu yerga kelganimizdan so'ng claim load screen tugmasini bosamiz. Bu yerga bosganimizdan so'ng bizga bitta ochko yana berdi va continue tugmasini bosamiz bu yerdan ham. Demak, bizga mana shunaqa joy ochiladi. Bu yerdan biz pastki qismdan, hozir ekranda ko'rib turibsiz, ishoralar bilan ko'rsataman. Boosters qismiga bosamiz va bu yerga o'tganimizdan so'ng bizga 2 ochko beradi yana. Bu yerda ko'rganingizdek, games qismi bor, offers va surveys qismlari bor. Bu yerda hozir bizga eng muhimini aytishim kerakki, bu yerdan biz ochko ishlasak bo'ladi va ochkoga biz hozir men sizlarga ko'rsataman. Magazin qismi, redeem qismi bor. U yerga o'tamiz. Hozir sizga YouTube'ni ko'rsataman. Ochkoga biz mana shu magazin qismidan ochkolarga UC almashishimiz mumkin mana shu yerda va ko'rganingizdek 63 UC'miz mana ko'rib turibsiz. Bu yerda 63 UC'miz bor va bu yerda yana PayPal'larga, Bitcoin, Free Fire hammasi mavjud. Ko'rganingizdek juda zo'r programma aytib o'tganimdek. Bu yerda mana 63 UC'miz bor PUBG Mobile uchun va yana 325 UC bor 14900 ochkoga va bu yerda 663 UC ko'rasizlar 21950 ochko va yana boshqa narsalar ham mavjud. Biz hozir 663 UC'ni olamiz va 663 UC'ning ustiga bir marta bosamiz va set is goal degan joy bor, yashil tugma, uni bosib qo'yamiz. Bu maqsadga qo'shiladi va maqsadimiz 663 UC olish. Bizga hisob kitob qilib ko'rsatib turadi qancha coin kerakligini. Mana shu yerda 0% 663 uchun hali biz uncha coin ishlamaganmiz va hozir
ishlashning yo'li juda oson va 7900 ochkoga esa 63 shu yerdan sotib olsangiz bo'ladi bepulga. 63 sini olishingiz uchun 7900 ochko kerak va 2 kunda yoki 1 kunda bemalol juda tez olishingiz mumkin. Men sizga hozir ko'rsatadigan taktika bilan va hozir ekranda ko'rsatayotgan joyida offer qismi bor. Offers bu qismga bosamiz va bu yerdan continue tugmasini bosamiz. Bu yerdan mega offerni tanlab start tugmasini bosamiz va bu yerdan yana birta complete offer tugmasini bosamiz. Biroz yuklanadi. Bu yerdan bizga missiyalar, zadaniyalar chiqadi coin ishlashimiz uchun va juda ham ko'p zadaniya bor. Bu eng yangi va eng zo'r dunyo bo'yicha topadigan eng zo'r programma hisoblanadi. Yutib beradigan milliardlab foyda qilishadi va milliardlab kishilarga, demak, yutsilar tashab berishadi. Demak, bu yerda ko'rganingizdek juda ham ko'p programmalar mavjud, o'yinlar to'g'rirog'i. Siz bu o'yinlarda yuklab aytgan missiyalar bo'ladi o'zida. Masalan, любой bitta o'yinga kirsangiz, o'zining missiyasi bo'ladi va ko'rayapsiz, shunchalik ko'p o'yin borki, men Wi-Fi uje ochmay qoldi va ko'rayapsiz, zagruzka bo'lib qoldi o'yinlar. Juda ham ko'p, bu yerdan cheksiz coin olishingiz mumkin. Odamlar 59 ming, 100 ming, 200 minggacha bu yerdan coinlar oladi. Hozir men o'zimning akkauntimga o'tganimda ham video davomida ko'rsataman. 29 ming coin yig'ganman. Bu yerdan demak endi biz programmalarni ko'rib turibmiz. Mana chetida eng o'ng tarafda bizga qancha coin berishi, nima qilishimiz yozilgan. Demak, birinchi programmada 44 ming coin berar ekan. Demak, bu 21 mingga bizga 663 si bersa 44 mingni o'ylang endi. Bu yerda ko'rganingizdek, bular juda qiyinlar, lekin vaqt ko'p vaqt talab qiladi. Siz osonroqlardan bajarishingiz mumkin. Masalan, 63 si olmoqchi bo'lsangiz, bizga kamda 8000 ochko beradigan programmalardan kerak va bu yerda ko'rganingizdek ulardan eng osonidan eng qiyinigacha eng ko'p ochko beradigandan eng kam ochko beradigangacha hammasi bor va juda ham oson, juda ham ishonarli, juda ham foydali programma. Buni sizlarga ko'rsatishimdan asosiy maqsad hamma yutsa olishi mumkin o'z sharoitlarida, o'z imkoniyatlarida, любой telefondan, любой joyda o'z akkauntiga yutsa olish mumkin, uncha ko'p vaqt talab qilmaydi. Juda ham oson programmalar. Hatto bu yerdan mana shunga bosamiz 18000 ochko berar ekan bizga ko'rasizlik. Yangi akkauntdan sizlarga bittalab ko'rsatyapman va bu yerga kirganimizda bu o'yinga bu yerda birinchi o'rinda missiyalar qismi bor, zadaniyalar. Bu yerda ko'rasizlik, birinchisi programmani yuklang va oching degan open programma degan. Ikkinchisida 1-2 marta sakrang degan, 100 metrgacha boring degan kichkinaroq sovg'alar berib boradi va 4-5 missiyalarda esa 2000 metrgacha sakrang degan o'yinda, ya'ni sakrash o'yin ekan, bir tur sakrab o'ynaysiz ekan, 2000 metr balandlikgacha sakrasangiz sizga 18000 ochko berar ekan va 18000 ochkoga siz bemalol 325 si, ya'ni erib olishingiz mumkin va 2000 metrga sakrash uchun sizga 20 kun bergan vaqt, muhlat 20 kun bergan. Siz 20 kun ichida bemalol ulgurasiz va bu yerda 3 ta chiziqni bosganimizda status qismi bor. Status qismiga bosadigan bo'lsak, bizda status qismida nimalar ko'rsatiladi? Status qismida biz bajarayotgan zadaniyalar, ya'ni bironta o'yinni yuklasak, uni biz zadaniyasini bajarishni boshlasak, mana shu yerda bizga ko'rsatadi zadaniyani bajarayotganimizni va bu yerdan biz qancha sakraganimizni, qaysi zadaniyalarni bajarganimizni ko'rishimiz mumkin status qismidan. O'zi, demak, status so'zi ko'pchilikka tanish bo'lishi mumkin. Bu yerdan ham qaytamiz endi. Biz asosiy mavzuga kelamiz. Sport mavzusi. Men ham hozir o'zimning asosiy akkauntimga o'taman birinchi bo'lib. Va ko'rganingizdek, o'zimning asosiy akkauntimga ham o'tib oldim va ko'rganingizdek, bu yerda menda 29k, ya'ni 29 ming coinim bor va bu yerda ko'rib turibsiz, men 663 si olaman hozir sizlar bilan birgalikda. O'zimning akkauntim, o'zimning telefonim, men sizlarga hozir o'zim ishlayotgan telefonni ko'rsatyapman sizga, ekranda siz ko'rib turibsiz. 663 si ning ustiga bosaman, topib bu yerdan
set a goal tugmasını basaman özümün telefonumdan ve bir yerde görünce yukarıda 100% bolup durdu. Yani bizim coin'imiz 100% yeterli derece artıkçası ham var ve bir yerden biz redeem tugmasını basıp bir yerden UTC alamız 660 UTC ve 100% bolup durdu görünce yani açıkçası yeterli. Demek redeem kısmına baskanızda biz yemeğe şuna joy keladı ve redeem tugmasını yana bitta basamız ve set a new goal tugmasını basamız. Bir yerden start degan tugmasını basamız. Bizga demak 29k bo'lib turdi, 7k qoldi. Ko'rasizlar, 7.1k qoldi, 7.1k. Ya'ni biz UTC'ni sotib oldik va bizning UTC qayerga tushadi? Bu yerdan chiqamiz. Gmail degan joyni topamiz telefonimizdan. Gmail degan programmamizga kirganimizdan so'ng hamma telefonda bo'ladi bu programmasi. Bu yerda bizning akkauntimiz ko'rib turibsiz, bu yerda turibdi. Kiritgan akkauntimiz o'zimning telefonimdagi mana shu yerda turadi va bu yerga Gmailingizga mana shunaqa pochta keladi. Oppoq bo'lib yonib turibdi, birinchi o'rinda ko'rib turibsiz. Va siz bu Gmail ichiga kirganingizda sizga aytishadi, 1 yoki 3 kun ichida sizga kod yuboriladi deydi. Ya'ni bu kod nima? EPIN'dan haqida gap ketyapti sizlar. EPIN bu sizga UTC beradigan narsa. Agar UTC sotib olganlar bo'lsa oldim bilishadi. Midas bo'yidan ishlatiladi. Hozir uni ham ko'rsatib o'taman. EPIN'ga biz UTC ni olishamiz endi. Demak, uni ham ko'rsatadigan bo'lsak. Yani hurmatda hammaga salom. Menga 5 soat ichida kod keldi, ko'rib turibsiz mana. Bu kodni ichiga kiradigan bo'lsak, bizga mana shunaqa kod keladi. Bu yerda Gmailimizga keladi bu kod va mana kod deb yozib kod turibdi bu yerda. Hozir biz mana shu kodni nusxalab olamiz va nusxalab olganimizdan so'ng Google ga kiramiz. Bu yana yangi akkauntdan ko'rsatyapman sizga boshqa telefondan. Google ga kirib, poisk qismiga Midas Buy deb yozamiz. Hozir Midas Buy'dan registratsiyani o'tishni ko'rsataman sizlarga. Qiyinchilik tug'dirmaslik uchun bu yerda sizga. Demak, Midas Buy yozganimizdan so'ng bizga mana shunaqa sayt keladi. Bu sayt PUBG Mobile'ning o'zining shaxsi UTC sayti va bu yerdan biz hozir registratsiyadan o'tamiz. Oldin UTC olganlar bo'lsa, bu saytni ham bilishadi. Bu yerga elektron pochta qismiga men sizlarga hozir gotova, ya'ni mana shu elektron va parolni yozib registratsiyadan o'tish tugmasini bosib registratsiyadan o'tishingiz mumkin, chunki hozir yangi akkaunt ochiz Midas Buy'da problema bo'lib qolgan. Sizga demak ochilgan akkauntni ko'rsatdim men. Shu akkauntdan registratsiyadan o'tasiz Midas Buy'dan. Endi men yana eski telefonimga qaytaman. Va yana ko'rasizlar, kodni nusxalab olgan joyga qaytdim va nusxaladim. Bu yerdan birinchi qismga ko'rasizlar, akkauntimni, ya'ni ID'mni joylashtirganman. Ikkinchi qismga kodni joylashtirdim va yuborish tugmasini bosamiz. Siz ham, men ham bosamiz hozir va bizning akkauntimizga UTC tushadi, hozir ko'rasizlar. Va bu yerdan yuborildi deb chiqdi va ko'rasizlar, yuborilgani bizga ma'lum va ekranga qaraydigan bo'lsak 668 UTC'miz bo'ldi va aniq UTC bizga tushirildi. Haqiqatan ham bizga tushirildi. 8 UTC'miz bor edi. 667 ham tushdi bizga va biz bu kodni bir marta ishlata olamiz. Shuning uchun ehtiyot bo'lishingizni talab qilaman. ID'ni to'g'ri yozib, akkauntingizga e'tibor berib, keyin UTC'ni yuborishingiz kerak. Mana shunaqa kod keladi sizga Gmail'ga va isbotli ravishda sizga UTC olishni ko'rsatdim. Bundan o'ta yana qaysi youtuber buncha yaxshilik qilishi mumkin bilmayman. Bepul UTC olib beryapman, ko'rsatyapman sizlarga, isbotlayapman. Demak, videomiz mana shunaqa edi. Videodan chiqmasdan oldin videoga bitta like bosishni unutmaysiz. Kanalga obuna bo'lib, qo'ng'iroqchasini hammasi qo'ysangiz, keyingi videolardan birinchi bo'lib xabar topasiz. Va siz foydali videolardan, bepul YouTube'lardan olib davom etaverasiz. Qaddingiz va qadringiz baland bo'lsin. Keyingi videolarda ko'rishguncha, xayr, salomat bo'ling.